Bugunimiz O'zbekistonning eng taniqli boy va hurmatli futbolchilarining uylariga mehmonga keldik. Ularning ismlari Odil Ahmedov. Bu hovlini olganingizga ancha bo'ldimi? Nech pul turadi mashina qo'yib? To'lgan kun nishonlab o'tirsak, mashina kirib keldi. Rost odamlar so'rayapti, kim u yillik sovg'a qilgan? Uyimizdagi eng qota kontraktlardan biri bo'lgan. 2-3 million dollar. Nomongandasiz. Nomongonda Alisher Buxoniy Usmon tug'ilgandi. Problemchi, tanishmasangiz. Bu biznesga pul tikib qo'yganmisiz? 2 million 3 million tikkanmiz, tug'ilganman. O'zbekiston qachon jahon chempionatiga chiqadi va chempion bo'ladi deb? O'zbekiston assalomu alaykum. Bugun biz O'zbekistonning eng taniqli boy va hurmatli futbolchilarining uylariga mehmonga keldik. Ularning ismlari Odil Ahmedov va bugun biz Odil akaning uylariga mehmonda bo'lamiz. Uylarini ko'ramiz, mashinalarini, biznes haqida gaplashamiz, umuman futbol haqida va oldindan aytib qo'ymoqchiman. Bu intervyu faqat futbol haqida emas, balki Odil aka Ahmedov haqida qanday qilib oddiy shu nomongonli bola shuncha narsaga erishgani haqida. O'shaning uchun harakat uchun do'stlar, bu videoga like bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlaringlar va nima deyolayman, intervyuni boshladik. Ketdi Odil aka bilan ko'rishamiz. Do'stlar, muhim ma'lumot, reklama emas. Men o'zim shaxsiy Telegram kanalimni ochdim. YouTube video tagida hovlasini ko'rsatib qo'yaman. O'tta eksklyuziv intervyular chiqdi. Husayn Attar bilan necha pul ishlaydi va qanday ishi boshlangani haqida va Tog'a va Jayam bilan qanaqa mashinada yuradi va necha pul ishlashini bilib oldik. Faqat Telegram kanalimda shu video tagida hovli turadi. O'tib obuna bo'lib tomosha qilinglar. Do'stlar, bizani bolalar petlichkan oldiga taqib qo'ydilar. Bizni ko'rishib bo'ldik. O'shaning uchun boshlaymiz. Ko'rishib, pastdan o'qib o'tirmaymiz, sразу ko'rishib, xo'p, boshlab ketamiz intervyuni. Mashinalarni qaranglar, prosta bomba, bomba. Cadillac, Gelic, Malibu, uy. Yomon eksklyuziv bot. Odilga chiqur. Ha, chiqur ya. Ma aytdim, o'sha so'rashi bo'ldi dedim. Shuning uchun ko'rishib bo'lganimizni aytdim. Yana bir bor. Sразу boshlab yuboramiz. Birinchidan katta rahmat. Bunaqa eksklyuzivga rozi bo'lganingiz uchun hech kimga yuzingizni ko'rsatmagansiz. Yo'q. Hech kim mehmonda bo'lmagan. Birinchisilar. Katta rahmat, juda ham xursandmiz, menimcha ko'rganlar ham like bosib qo'llab-quvvatlaveradi. Odil aka, mashinalaringizdan boshlasak bo'ladimi? Bo'ladi. Gelik turibdi. Gelik o'zim rosa mashinaga qiziqadigan odamman. Va o'sha Rossiyada o'ynab yurganimda ham, Xitoyda o'ynab yurganimda ham salonga kirardik-da, mashina juda ko'p almashtiraman. O'sha Prado, Lexus, BMW mashinaga almashtirib. Keyin oxirgi olgan mashinam Cadillac edi. O'sha mahal Cadillac'da olgan kirganimizda bu ham turgan. Endi mashina olgan nima narsa ko'proq e'tibor beraman? Endi oilaviy kattamiz. Ko'proq vodiyga borib kelamiz. O'sha narsasiga ko'proq e'tibor beraman. O'shaning uchun Cadillac olgandim. Lekin bu mashinani bari yoqtirardim. Armon bor edi. Armon bor edi. Keyin shu o'tgan yili tug'ilgan kunimda o'sha eng yaqin o'rtog'im bor. Yoshlikdan katta bo'lganmiz. Hali bir-birimiz doim qo'llab-quvvatlab kelganmiz. O'sha tug'ilgan kun nishonlab o'tirsak, bir mahal mashina kirib keldi. Hayronman. Endi baribir qimmat mashina. Endi qimmat mashinani simbol podarkaga berish endi hozirgi zamonda do'stlar, endi undan ham qadrdorlarni qo'ldan kelmaydigan ishdi. Hayron bo'ldim, lekin ich-ichimdan xursand bo'ldim, chunki qimmat podarok birinchi marta olishim. Qolaversa o'zim yaxshi ko'rgan mashina, Gelic turgani bu juda ham hayron qoldirgan narsa bo'ldi. 2-3 marta mindim, lekin hozirgi kunda shu ayolim bolalarini tashib yuradi. Taxminan 350 ming dollar turadi mashina. O'shunaqa, oxirgi marta so'raganimizda kirib narxini so'raganimizda shunaqa edi. Do'stingizni ismlari nima? Sodiqjon. Sodiq aka. Necha yil do'st bo'lgansizlar? Qatta unaqa do'st topsa bo'ladi, 350 ming dollarlik mashinani sovg'a qiladigan do'st. Nima o'rangizdan o'tgan unaqa? Endi bilasizmi, yoshlikda birga o'qiganmiz.
Yoshlikdan birga esan. Ha, o'sha Toshkentda u ham futbolist bo'laman deb harakat qilgan, lekin taqdir taqozosi bilan bo'la olmagan. O'sha mahal hali kelishganlik bir-birimiz doim podjeshka qilib yuramiz deb. Ungacha men qo'limdan kelgan yordamni qildim. Podjeshka qilgansiz? Podjeshka qilganman. Endi qo'limdan kelgancha yordam qilganman. Yonimda olib yurdim. Endi o'sha o'zimni bizneslarimga aralashtirdim. O'sha ozmi ko'pmi, endi o'z o'rniga ega bo'ldi. O'z o'rniga ega bo'ldi. Endi bilasizmi, hayotda yaxshiligi hali qaytsin deb qilish kerak emas. Yaxshiligi Xudo uchun qilish kerak. Xudo uchun qilish kerak. O'shanda sizni yaxshiligingiz ham o'tadi, savobga ham o'tadi. O'sha Xudo tomonidan nimadir ham beriladi. Qaytish uchun qiladigan bo'lsangiz, juda ham hali xafa bo'lib qolasiz. Xafa bo'lib qolasiz, chunki boshda qancha odamga yaxshilik qilganmiz, hali ustimizdan bosib ketganlar bo'ldi. O'sha orqamizdan tuhmat qilganlar bo'ldi, qancha yaxshilik ko'ribdi. O'shaning uchun hozir yaxshilik qiladigan bo'lsam, o'sha Xudo uchun deb qo'yaman bo'ldi. Qaytish uchun emas. Yo'q, yaxshigina qaytibdi lekin. Ha. Buni ular biznesmenlar, tushunchim bo'yicha. U o'sha meni o'sha birinchi ish yurituvchim desam ham bo'ladi. O'sha meni o'zimni bizneslarimni kontrol qilib yuradiganlar. Haligacha. Haligacha. Qo'yil, zo'r nasib qilsang hammaga zo'r. 6-3mi? 6-3. Aha. Polni full. Full. No, kursi bo'ladimi, och? Bemalol, bemalol. Kalsi o'zi. Kalt ochiq bo'lish kerak. Ochiq turadi. Nima his etdingiz endi qadar qilganlarni mashinada? Internetda tarqalib ketdi, yorilib ketdi hammayoqda. Endi umuman kutilmagan sovg'a, lekin aytayapman, birinchi marta o'zim ham endi qimmat sovg'alar berganman ko'pchilikka. Endi hali kim qimmat sovg'alar podarok qilganman-u, lekin o'zingiz olmagansiz. O'zim olmaganman, o'shaning uchun juda ham hali boshqacha bo'lar ekan, hali qimmat sovg'a olish. Eng qizig'i, nimaga o'zingiz haydamaysiz, faqat ayolingiz haydaydilar? Yo, o'zim ham haydayman. Endi meni ishim davlat ishi bo'lgani uchun hozirgi holatda endi o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezident bo'lganim uchun bunaqa mashinalarda borishni noqulay his qilaman. Noqulay his qilaman odamlarning oldiga. O'shaning uchun ko'proq Toshkentda bo'ladigan bo'lsam, ishlarga mayli bo'ladi. Chiqib ko'rishingiz mumkin. Ye, zo'r. Bizaga ham yuqsin deymiz-a. Rahmatli Farhod bilan biz ham olib qo'yamiz deb 5 olib qo'ydik mana shunaqa 6-3 dan. Mağlanız bu zat koyun. Ha. Bomba dostlar hemen ki nasıl kısın? Hemen ki şuna kadar dostlar hemen nasıl kısın? Hocam buyuramız. Gitti mi? Derş. O yüzden yürüdüğün maşına kaçsın. Olur için. Uzun yürüdüğün maşına asılsa şahar içi de en kuleyi mali bu. Haydovçu bilen mi yoziz mi? Ba'zi haydovchi bilan, ba'zida o'zim yuraman. Viloyatlarga chiqadigan bo'lsak, Cadillac. Tak, bo'pti. Ketdi Cadillac ko'raylik. Kalti bormi? Ochoqmi? Cadillac o'zingiz olgansiz, tanlab shu yerda Toshkentda. Ha, Cadillac o'zimga olganman. Endi oldin 1 yilda 2 marta, 3 marta kelardim. O'sha mahallalari endi mashina olardim-u, kam haydardim. Keyin o'ylab viloyatga ko'p chiqib turaman. Endi aka-ukalarim vodiyda turishadi. O'shaning uchun eng yaxshi mashina deb shuni olib, mana haydalmaydi ham dash. Haydalmaydi. Nega haydalmaydi? Shahar ichiga juda kam haydayman, shahar ichiga. Aytdim-u, shahar ichiga o'sha mali bu viloyatlarga chiqqanda. Qalay bo'ldi endi Cadillac O'zbekistonda? Nech pulga oldingiz buni? Bu Cadillac mana nech pul turadi? Cadillac shu 200 mingga yaqinmi turadi. 200 ming dollar turadi. Ha, ha. Yangi chiqqan ha bu obnovlyonni. Yangi chiqqan. Haligi turishi buni juda ham haligi yoqqanligi sababli shunda salonga kirganimda o'zi haligi menga qarab turgandi. Haligi ko'rinishi ham, gabariti ham juda ham baquvvat mashina. Yurishi ham zo'r, tortishlari minib ko'rib shuni olishga qaror qildim. 35 yoshda. 35 yoshda. Qo'y. Ko'rsa bo'ladimi ham? Bemalol.
Bu yanda ko'proq haydovchi bilan yurishganmi yoki rulda ham zo'rmi? Yo'q, rulda ham yaxshi, rulda ham yaxshi. Juda ham udobli mashina. O'sha tog'poqqa chiqsak ham oilaviy bitta bosilamiz, juda ko'pchilikmiz. Bitta bosilamiz chiqib ketaveramiz. Ya dahshat bo'pti. Do'stlar, mana shunaqa gap hammaga nasib qilsin. Odilaga eng qiziq savol yana Xitoyda yashaganingizda Odil Ahmedov foto Ferrari'si bor deyshgan. Aha. Bu rostmi? Endi Ferrari Xitoyda nima andaqa ko'p любой mashinani olmayib ketaverasiz. Xuddi shunaqa Ferrari berishganda azgina haydaganmiz. Ha, berishgan o'y sotmaganmisiz? Yo, yo, yo. O'zim sotmaganmiz. Chunki bitta komandaga o'tsangiz, yangi kontrakt qiladigan bo'lsangiz, pulni kontraktda yozib ketiladi. Uy, mashina, hamma narsa. Ha, hammasi beriladi. Hammasi beriladi. O'sha necha yil o'ynaydigan bo'lsangiz, o'sha yilda sizni o'sha uy mashina bilan ta'minlashi kerak. Ferrari berishgan. Ferrari ham berishgan, shofyor bilan ham mashina berishgan, shunaqa hali. Moliyaviy tarafdan muammo yo'q edi. Do'stlar, hozir sizlar Odil Ahmedov mashinalarini ko'rdinglar va Odil aka hamma mashinalarni Orient Motorsdan xarid qilganlar. Bugun biz Orient Motorsga mehmonga keldik, sababi bu yerda skidkalar bo'lib o'tyapti. Yuringlar, aylanib chiqamiz. Do'stlar, skidkalar boshlandi. Masalan, chumam Gretwagen 330 ming dollarga sotilgan, hozirda 315 ming dollarga sotilyapti. Odil Ahmedovdagi qora rangi 2023 yil 320 ming dollar sotilgan, hozirda 300 ming dollarga berilyapti. Porsche 911 Carrera 230 ming dollar sotilgan, hozirda 213 ming dollarga skidka bo'yicha sotilyapti. Timur Haydarovdagi 2023 yil GLS Maybach 330 ming dollar sotilgan, hozirda 299 ming dollarga sotilyapti. Realni katta bolalarni mashinasi Mercedes SL 603 do'stlar, bu skidkada emas, narxi 270 ming dollar. Do'stlar, tanishinglar Qodir aka shu yerda Orientda sotuv menejer bo'lib ishlaydilar. Qodir aka, bizdan odamlar kelsa zo'r narxlar qilib berasizmi? O'tib beramiz, baholashi shu aytilgan skidkalardan ham ozgina ustun qilib beramiz. Chiroyli qilib, xursand kechadi. Inshaalloh xursand kechadi. Do'stlar, shunaqa gaplar, shu yerda Qodir aka nomerini ko'rsatib qo'yaman. Kelinglar, xarid qilinglar. Do'stlar, syomka jarayonining o'zida Orient Motorsga 4 Land Cruiser va Camry'lar yetib keldi. Shoshilib qolinglar. Do'stlar, hozir o'zida mana yangi XM chiqib ketdi salondan. 250 ming dollarga hozir o'zida sotib olishga shoshilib qolinglar Orient Motors. Qodir aka, birinchi mashinangiz qanaqa bo'lgan va necha yoshda sotib olgansiz? Birinchi mashinam Nexia bo'lgan. Nexia bo'lgan 2006 yili, o'sha yili prav olganimda. Paxtakorda yaxshi o'ynaganim uchun menga Paxtakor o'sha Nexia'ni podarka qilgan. Men juda ko'p mashinalarni o'zim pulimga sotib olmaganman. Paxtakordan keyin, o'shandan keyin Prado sovg'a qilishgan, Rossiyaga borganimdan keyin Ali Prado'ni yangisini sovg'a qilishgan, Xitoyda Lexus sovg'a qilishgan. Shunaqa. Nima qilgan sizlar sotib olganmisiz? Yo, minganman, meni endi qaysidirni aka-ukalarga berganman, qaysidirni sotganman. Mashinaqa 2006 yilda Sons Dons paytlamida yo даже по-моему Audi Nexia'larni paytida. Yo, o'sha mahallari al Nexia 2 lar endi chiqqan, yangi chiqqan mahalla shu Nexia 2 bo'lgan. Zo'r hisoblanardi unda. Da, da, zo'r hisoblanardi. Nima qisaytgan? Siz mana Nomongonda tug'ilgansiz, to'g'rimi? U qanaqa oiladansiz o'zi? Men endi oddiy oiladanman. Yoshligimiz juda hali qiyinchilik bilan o'tgan. O'sha kambag'alligi ham ko'rganmiz, qiyinchilikni ham ko'rganmiz. Endi haligi har bitta kambag'al ko'radigan kunni hammasini o'sha ikki barobar qiyinchilik bilan ko'rganmiz. Ko'rganmiz, endi Xudoga shukr. Inson harakat qilsa, albatta o'zini maqsadiga erishadi. Siz kambag'al bo'lib tug'ilsangiz, bu dash kambag'al bo'lib ketasiz degani emas. O'sha kambag'allik rishtasini uzadigan oiladan bitta inson barib chiqadi. Barib chiqadi. Bunda haligi siz o'zingizga ishonishingiz kerak. Siz atrofingizdagi oilangiz, ota-onangiz sizni o'sha moralni qo'llab-quvvatlashib turish kerak. O'shanda siz bu hamma qiyinchiliklarni yengib o'tasiz. Chunki mani rahmatli otam har doim mani qo'llab-quvvatlardilar. Har doim mani uqtirardilar, shu mani qo'limdan bu narsa kelishini doim uqtirardilar. O'shaning uchun haligi hayot nima? Hayot psixologiyada.
Qachon ki o'zingizni psixologikki tayyorlasangiz, o'sha narsaga erishishingiz mumkin. Hali hozir juda ko'p eshitaman. Hali ish yo'q, nima ish qilsam bo'ladi? Mana odam harakat qilsa hamma narsani topar. Hamma narsa harakatga bog'liq. Ketdik unda ichkari kiramiz. Bu hovlini olganingizga ancha bo'ldimi? Bu hovlini o'zim qurganman bu hovlini. Osha 2012-yili sotib olganman. Yerni? Yerini sotib olganman. Osha 3 yil 4 yil davomida qurganman. 2016-yili osha qizim tug'ilgan. Qizim tug'ilganda o'shanda polni ko'chib kirganmiz. Ko'chib kirgansizlar. Bu eng qimmat mahalladan biri. Vay, shunaqa deyishadi. Katta katta odam nima ishlaydi, katta katta anu. O'kela deyishadi. Taxminan bu uyga necha pul xarajat ketgan, necha pul turadi mashina qo'yib? Million dollardan ortiq turadi, bu anig'i. Endi aytdim-ku, hali hisob-kitobni hammasini o'rtog'im qilgan. O'rtog'im qilgan. O'sha mahal men pul topib berganman xolos. Lekin yerini olganimizni 20-25 mingdan olganmiz o'sha mahal. Sotib-a? Sotib. Necha sotib o'tdi? 10 sot. 10 sotib-a? Yerni o'zi 200 ming. Yerni o'zi o'shanda shunaqaga tushgan. 1.5 million dollar kamida ketgan bo'tcha. Da, ketgan. Undan ko'p ham. O'shnaqa ketgan menimcha. Endi aniq summasi esimda yo'q. Shunaqa ketgan bo'lsa kerak. Savolga nasib shunaqa summalar esda bor. U matematikaga unaqa sonlarga unaqa aralashmaysizmi deyman. Shuni qo'ygan odamlar. Endi aytdim-ku, men o'zim ishimni qilyapman. O'zim ishimni qilyapman. Boshqa narsalarga aralashmaganman chunki o'sha yonimda yuradigan ishonchli odamlar bor. Ular menga hisob-kitob ko'rsatardi. Hisob-kitob ko'rib chiqardim. Endi ko'p qurilishlar qilganmiz. Esimda ham yo'q-da bunga qancha ketgan. Shu sizni asosiy uyingizda yashagan, to'g'rimi? Shu yerda yashayman. Shu yerda yashayman. Bu zdaniyada turaman. Endi men vodiylik bo'lganim uchun mehmonlar ko'p keladi. Mehmonlar ko'p keladi. O'shaning uchun bu yoqqa alohida mehmonlar uchun joy qilib qo'yganmiz. Mehmonxona deylik. Ha, mehmonxona. Kirib ko'rsak bo'ladimi? Endi erkaklar yashagani uchun hali ahvoli jo ko'rsatadigan holatda emas. Mayli, xo'p. Bu yerda mehmonxona. Bu yerda mehmonxona, ikkinchi etaj, xol, xol bor. Bu yoqda basseyn, sauna. Uncha ko'rsak bo'ladimi? Xo'z cho'milib chiqdi borlar. Hech nima qilmaydi bizda unaqa. Mayli. Live fotoslar, real hayot. Yuraveri, Mamet. Ko'chada basseyn qilmayapsiz? Yo'q, ko'chada basseyn qilmaganmiz. Endi bolalar yosh bolalar bo'lgani uchun hali qilganmiz. Qishda ham cho'milib bo'ladi-yaqpa. Zo'r. Bu yerda sauna, basseyn. Hali sauna. Salim akani anu basseynlarni kichkinaroqda qilibsiz-da, sauna ham basseyn ham bor, unaqa rasmli. Endi menga proyekt berishgan, shu proyekt tanlaganman. Endi baribir endi tushunishni boshlayapman qurilishni. Agar o'sha paytda kelib qolganda basseyn tashqariga qilgan bo'lardim. Chunki asosan basseyn tashqarida kerak bo'lar ekan-da. Ichkarida kerak. Ichkarida kerak emas ekan-da. Ikkinchi etajda nima bo'ldi? Ikkinchi etajda xol bor. Zal. Zal anaqa. O'tirib dam olish kerak, o'tirib dam olib televizor ko'radigan joy. Chotda yig'ilib turasizmi? Da, ana oshna og'aylar kelsa ham o'tirib futbol ko'rib, mana shu yerda anda qilamiz, yig'ilib turamiz. Shu bizdagi asosan mehmonlarga. Mehmonlar dam oladigan joy. O'sha nariyog'i spalni. Endi kam chiqiladigan joy. Juda ham kam ishlatiladigan joy. Futbol ko'rganingizda qaysi komandaga balet qilasizlar? Hozir oxirgi Cityga balet qildim. Manchester City. O'zbekiston. O'zbekistondan endi Paxtakor bor, Navbahor bor. Endi biz hali neytralni odamlarmiz-da. Hammaga. Hammaga. O'zbek futbol haqida hali gaplashamiz. Yuraveri.
Boş vaxtınızda nima qilasiz endi? Mana hozir futboldan ketdingiz. Boş vaxtim hozir ayniqsa futbol o'ynaganman halim ko'proq boş vaxtim bo'ladi. Chunki 2 soat ertalab yoki kechqurun trenovka o'yin, qolgan vaqt dam bo'ladi. Hozir ertalabdan turaman, ishga ketaman. O'sha futbol assotsiatsiyadagi ishlarni qilib, o'sha davomi o'zimni boshqa ishlarimga ham kirishib ketaman deb o'zi bir pasga kech bo'ladi. Ya'ni pensiyada siz de bo'lmaydi, ya'ni ishlayapsiz, harakatdasiz. Ishlayapmiz. Aytdim-ku, oldin hali futbolda, futbolga ish sifatida qaragan bo'lsam, hozir hobby sifatida qarayman. Ish sifatida o'zi hali bizneslarga qaraymiz, chunki o'sha orqali pul topyapmiz. O'shaning uchun ishlash kerak, harakat qilish kerak. Do'stlar, bilasizlar, men kamerada ko'p paydo bo'laman va albatta o'zimni sog'lig'imga va tishimga ham qarashishga shug'ullanishni hozir boshladim va stomatologimdan so'raganimda Hikmat aka qaysi pasta tishni oqartiradi ham, mustahkamlaydi ham deb so'raganimda Splat pastasini tavsiya etganlar. Shundan keyin Splat kompaniyasi bilan qiziqishni boshladim. Bu kompaniya 2001-yildan beri o'z ishlab chiqarishlariga ega va shaxsiy laboratoriyalarda o'zining innovatsion sistemalarini ham o'ylab topishadi. Misol uchun SP White System sistemasi tishni 1.5 to'yinga 4 hafta zararsiz oqartirib beradi va bu sistema Splat kompaniyasi tomonidan patentlangan. Bo'pti, jahon tarkibi qanaqa deb so'rasangiz, tarkibi tabiiy o't va vitaminlardan qilingan bo'lib, bu pastamizni bular O'zbekistonga chiqishga rozi tayyorlanishibdi va O'zbekistonga birinchi bor halol pasta bilan chiqib kelishibdi. Iste'molchilarni o'ylab, yaxshi produkt ishlab chiqarib, keng pulli ishlashni o'ylagan kompaniyalarga men haqiqatan ham hurmat qilaman va Splat shunaqa kompaniyalardan biri hisoblanadi. Men o'zim chin ko'ngildan tavsiya etaman, O'zbekistonning barcha do'konlarida sotib olishingiz mumkin. Narxi o'zini sifatiga arziydigan va eng kerakligi men ham bu pastani ishlataman va bitta tish yuvib intervyuni davom ettirib olamiz. Ketdi yuringlar. Kiraveramiz. Svetlarni yoqib qo'ysinmi? Mayli, bo'ladi. Svet ko'rinmayaptimi? Yo, bo'lgani yaxshimi? O, ana. Necha yil qurdim deb o'ylaysiz? 3 yilmi? O'sha 4 yil, 4 yil davomida qurdim. 4 yil, chunki nima uchun buncha uzoq vaqt ketdi? O'zbekistonda yashamaganmiz. Bir yilda bir marta, ikki marta kelardik. Asosan vodiyga ota-onani oldiga ketardim, yo bo'lmasa shu yerda kvartiram bo'lardi, o'sha yerda qolardim. O'sha 2016-yil o'zi bolalar hammasi maktabga chiqadigan bo'lgan, o'sha qizim tug'ilgan. Undan keyin bitta harakat qilib ko'chib o'tganmiz. Vodiyda ham uyingiz bordilar? Vodiyda ota-onamning uyi bor. Hozir to'ningiz yashaydilar. Ha, oyim o'zlari turarlar. Mamu lustra сразу ko'zga tushyapti. Bu nima o'tib olib keltirilganmi? Yo, bu anna qilganmiz. Bu joyi dizayni juda qiyin bo'lgan. Qiyin bo'lgan chunki tepada mana ikkinchi etajni anaqasi yo'q, yopilmagan i gumba sifatida qilinganda nima qilamiz deyilgan savol bo'lgan. O'shanda men ko'rsatishgan ko'rsatishgan, keyin buni zakaz qilganmiz deb qattan rofga berishgan. O'sha 2 oy 3 oy davomida. Bo'tdi qilishmagan buni aniq. 2 oy 3 oy davomida olib berishgan. Shunaqa. Hech bir yuchgan bu lustra. Buni bilmayman lustra. Mayli. Men mebelchi. Bo'tdi emasmi? Yo italyanskidir. Mebel italyanski mebel. Italyanski mebel, lekin o'zimizdan olingan. Endi bu bunaqa narsalar bilan ko'proq ayolim shug'ullangan. Ayolim shug'ullan etdim. Men ishim faqat futbol o'ynash bo'lgan, trenovka qilish. Undan tashqari muammolar ishlar ikkinchi darajali bo'lgan. O'shaning uchun qolgan ishlarni yo o'rtog'im yo uy yumushlari bo'lsa, o'sha ayolim qilishgan. Shu yerdan savolda mana qarang, siz yo'lingizni endi boshlayotganingizda, ну, o'sha futbolist och bo'lish kerak deyshadi-da, o'tinasi yerish uchun. Mana shunaqa komfort paydo bo'lgandan keyin qandaydir motivatsiya yo'qolib qolmaganmi futbolga bu narsaga erishishga? Bizda o'sha eng katta kamchilik deb bilaman. Futbolist har doim aytaman, futbolistlar asosan kambag'al oiladan chiqadi. Kambag'al oiladan chiqadi. 1-2 so'm cho'ntagiga pul tushadi, uyli joyli bo'ladi, bo'ldi, maqsadi tugadi. Menda unaqa bo'lmagan. Chunki rahmatli otam har doim menga doimiy ravishda motivatsiya berib turardilar.
bu erişken yutuğun sana dereceymez. Yani olsun kere, yani olsun kere edip. O şanın için ben aldığımda koyduğum maksadım, bugün buna oynayabilmem, demek erteki bundan güçlüyle oynama alışım kere. Kaçan ki dırdırlar, kaçan ki yakışı oynasın, uzun üstünde işleyebilen bozsun, pulam sen arkayına koyuydu. Kullu arkasından koyuş kereyemez, deyip cüde çok yeterlidir. Ben hakikaten hareket kıldım, uzun küçüm bile erişebiliyor narsam ki eriştim. Şu maliyevi tarafım yaman bulmadı. Şu otezi yukatıp oyunda ne maksatkeniz mi? Kandır motivasyon mu? Ne kadar iş uzgarıp olmadı mı? Şimdi futbol, futbol taşışım geyen asosiy sebep o şey oldu. O şey oldu. Çünkü otam rahmetli her daim oyundan gelip telefon kısam hani oyunumdan konuş hasıl kımagen yegane insandır oyunumdan. Bura olmadı. Hani sen yakışık oynadın, zor oynadın deyip hiç kaçan yapırma geldi. Daimi tanqid qilardilar, lekin bilardim ichichilardan hali o'yinim yoqqan, meni erishayotgan natijam yoqyapti. Lekin haligi baribir ota uchun farzand farzandigicha qolar ekanda, o'zidan ketib qolmasin, yo yulduzlik kasaliga chalinmasin degan maqsadda doimiy ravishda tanqid qilib turardilar. Unda xafa bo'lardingizmi? Endi boshda xafa bo'lganman, lekin keyin tushunib yetganman, endi maqsadlar nimaligini. Keyin o'zi xafa bo'lmasdim. Keyin o'sha men bu shu koronavirus tufayli olamdan o'tdilar. O'zi hali meni tanqid qiladigan, meni o'yinimga qiziqadigan o'sha men kimligim, qatti o'ynayman, qachon o'ynayman qiziqadigan inson yo'q. I futbolga ham qiziq qolmadi. Futbolga ham qiziq qolmadi. O'ylab ko'rib, keyin futbolni ham tashlash qaror qildim. Asosiy fanat. Asosiy fanat. Asosiy fanat edi. Futbolni tashlaganingizdan oldin şu press konferansiyada chiqayotganingizda yosh kattaroq inson aytganlar, mana siz kapitan komandasiz. O'zbekistonning sborniysida o'ynayapsiz. Unaqa o'ynasangiz tashlang deb aytganlar. O'cha ta'sir qilganmi? Endi futbolda har bitta detal sizni yaxshi bo'lib ketishingiz uchun yoki yomon bo'lib ketishingiz uchun ta'sir qiladi. O'shaning uchun bu narsa ham juda ham qattiq ta'sir qilgan. Juda ham qattiq ta'sir qilgan chunki xohlaysizmi, xohlamaysizmi, qanaqa vaziyatda bo'lishingizdan qat'iy nazar vatanim deb chiqasiz. Endi menda shunaqa xususiyat bo'lgan. Jarohat olamanmi? Endi vatan terma jamoasini o'ynash kerak. Mana shunaqa xususiyat bo'lgan. Ukollar bilan chiqib o'ynaganmiz. Endi kerakli vaqtda o'sha muxlislar meni o'yinim uchun ham tushgan, shunaqa muxlislar bo'lgan, yo men urgan golga xursand bo'lgan muxlislar bo'lgan. Oxiri bunaqa tugashi bu albatta achinarli, lekin hayot. Hayot, hayotda hamma narsaga inson tayyor turishi kerak. Qachonki inson hamma narsaga tayyor tursa, o'shanda kuchli inson bo'ladi. Kuchli inson bo'ladi chunki faqat yaxshi, yaxshi, yaxshi bo'ladigan bo'lsa, odam o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin. Hayotda o'nqir-cho'nqirlari bormi? Demak, sen o'sha yo'lga tushib turib chiqib ketyapsanmi? Demak, kuchli insonsan. Shunaqa vaziyatlar menga kuch bergan. Aylanib chiqamiz ham ozgina. Mayli. Sayr ko'rsangiz. Juda ham qiziq, qanday yashaysiz? Aylanib chiqamiz. Bu endi oilaviy suratlar. Ko'rsatdim. Da. 3ta farzandingiz bor. 4ta. 4tami? O'zi mana bu oxirgi qanaqa 4-inchisi. Ha, bo'ldi shunda. Da, 4ta. 2ta o'g'il, 2ta qiz. 2ta o'g'il, 2ta qiz. Bizda har yili traditsiya. Traditsiya shu oilaviy suratga tushish. Men bu 10 yil birga bo'lganimiz. To'y qildingmi? 10 yil birga bo'lganimizda Xitoyda tushganmiz. Men bu ham Xitoy an'analariga moslashib, kimlar ham ko'rinib turibdi. Aha. Sir bo'lmasa ayolingiz bilan qat tanishgansiz? Ayolim bilan o'sha bitta o'rtog'im sinfdosh bo'lgan. O'sha o'rtog'im sinfdosh bo'lgan. O'sha yerda qanaqadir yig'ilish qilgandami, borib ko'rib kelgansiz, ko'rgansiz. Yaxshi ko'rib qolgan. Sevgi bo'lgan? Sevgi bo'lgan. Sevgi bo'lgan. Yaxshi ko'rib qolib, o'sha mana 14 yildan bir birgamiz. Unda futbol o'ynardingizmi o'sha? Unda endi chiqqan mahallamda. Endi Paxtakorda chiqqan mahallamda hali hech kim tanimasdi. Endi boshlanmoqda hammasi. Hali hech kim tanimasdi, bular uydagilar ham qarshi bo'lgan. Futbolistga ham turmushga chiqasanmi degan savollar ham bo'lgan. Nima qilib aniq qilgansiz shu erishgansiz? Endi ayolim o'zi ham yaxshi ko'rardi. Ha-da. Ha.
Etkilenmişsiniz, o vakit geldi. Ben bu gülü, bu gülü Xitoydan, Shanghai'dan o'rganamiz. Shanghai'dan o'rganamiz. Bu materialdan qilingan narsa. O'sha birinchi marta samolyotda o'zi bir narsa ko'tarib kelishni juda yomon ko'raman. O'sha qo'limda samolyotda Chiris Koreya, Koreya, Shanghai Koreya, Koreya O'zbekiston. Qo'limni ko'tarib kelganman. Hech qanaqa jabr ko'rmasin deb. Nimaga erimasdan olib keldingiz buni? Bu qanaqadir. Endi bu mazmuni bormi? Bu o'sha qo'shnimiz bo'lardi. Qo'shnimiz juda ham o'ziga to'q ayol Xitoyda. Xitoyda. O'shani sovg'asi bo'lgan. O'shani esdalik bo'lib qolgan. Esdalik bo'lib juda chiroyli bo'lgani uchun olib kelganmiz erinmasdan. Xitoyga boradigan bo'lsa, u yerda ham xonadonda yashaganmiz yo domdami? U yerda Xitoyda andaqada yashaganmiz. Kottejda yashaganmiz. Ularda endi hamma narsa tartibli bo'lgani uchun kottejlar ham endi spetsial komanda olib bergan kottej. O'sha joyda yashaganmiz. Endi bunaqa katta emas-ku, lekin komfortmi? Komfortda, hamma narsa ichida bor. Juda ham qulay sharoitga ega kottejda. Xitoy qaysi shahrida yashaganmiz? Shanghai. Shanghaydir. Voy. Qo'qonning sentrida. Qo'q sentrida, ha, juda ham chiroyli. Hali yashash uchun juda ham qulay mamlakat, insonlari ham juda ham oddiy, lekin nima bo'lgan bitta til muammosi. Endi xitoy tili juda ham qiynalganmisiz til bilan? Ha, til muammosi qiynalganman. Jamoadoshlar bilan gaplashishda o'sha muammo bo'lgan, lekin keyin ko'nikib ketganman. Eng qimmat shaharlardan biri. Juda ham qimmat. Hayot qimmat, juda ham qimmat shahar. Aytdim-ku, menimcha dunyodagi eng qimmat shahar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shanghai. Shanghai. Yo'qda kottejda yashaysiz, menimcha u maksimal lyuks. O'shnaqa xonadonlarda yashaydi kichkina. Kichkina xonadonlarda yashaydi, lekin o'sha Shanghai o'zi shaharda endi hamma o'ziga to'q odamlar. O'shaning uchun uylar ham o'ziga yarasha, komfortni katta-katta uylar. Lekin orzu bor Shanghaiga borib, smoking kiyib o'sha yerda epitajda o'tirib juda ham chiroyli dam olish uchun, ayniqsa mana shu uydagilar ham borishardi, maza qilib kelishardi. Maza qilib kelishardi. Endi men asosiy ishim futbol o'ynash bo'lgani uchun harakat qilardim. Bir kun dam bo'ladigan bo'lsa chiqib bolalarim bilan aylanib, endi hozir bo'shman, nasib qilsa o'zim ham borib, Shanghaiga aylanib kelmoqchiman. 5 yil Xitoyda yashagansiz. 5 yil bitta komandaga o'sha pandemiyagacha o'ynagansiz, to'g'rimi? O'ynaganman, va. Umringizdagi eng katta kontraktlardan biri bo'lgan. Shunaqa desa ham bo'ladi. Taxminan yiliga qanaqa kontrakt bo'lgan o'ta summasi? Endi taxminan. Taxminan 2-3 million. 2-3 million dollar. Va. 5 yil mashinada yashagansiz. 5 yil shunaqa. Hamma xarajatlarni o'zi yopib berishadi. Hamma xarajatlarni yopib beradi. Endi xarajatlar ham ko'p bo'lgan. Endi haligi juda katta oilamiz. Juda katta oilamiz. O'shaning uchun haligi pul tarqalib ketardi bir pasda. Mayli, endi aytayapman-ku. Xudo sizga berdimi? Demak, siz orqali o'sha yaqinlaringiz ham o'z o'rniga ega bo'lish kerak. O'z o'rniga. Yaqinlaringizga yordam berasiz? Ha. Qo'ldan kelgancha yordam qilganmiz. Do'stlar, assalomu alaykum. Bugun biz yangi Qo'yliq Katta bozorida biz o'tgan safar esingizda bor bo'lsa, bu yerda tanlov e'lon qilinadi. Malibu, Gentra yoki Nexia yutib olishingiz mumkin. Shu yerda do'kon sotib qolganda ichida va bugun 3 shu g'olib aniqlandi. Mamajonovich. Mana avtomobil kaliti. Kamgar kammiz. Tabriklaymiz. Malibu'ni kim yutib oldi? 15 ta do'kon olgan. Bizani mijozimiz Afg'onistonlik. Afg'onistonlik mijoz 15 ta do'kon sotib olganlar. Nechta do'kon sotildi sir bo'lmasa? 1000 taga yaqin sotildi. Yana shunaqa tanlovlar bo'ladimi yangi Qo'yliq Katta bozorida? Obязательно bo'ladi. Bu hali boshlanishi. Bitkunimizcha 3-4 marta yana o'tkazamiz. Bitkanidan keyin ham davom etadi buni konkurs. Do'stlar, tanishinglar Yoqub aka bugun mana bu yutib oldilar. Yoqub aka, rostdan ham Afg'onistonlikmisiz? Afg'onistondan. 15 ta do'kon sotib olibsiz. Nima qarasiz uncha magazinni bu yerda? Magazinda xudo xolosa tovar tashimiz, sotamiz, tijorat qilamiz. Tabriklab qolamiz, ishlaringizga rivojlanib qolaman. Do'stlar, shunaqa gap, pul tikib biznes qilaman desanglar, shu yangi Qo'yliq Katta bozorni tavsiya etamiz, mana xo'jayinlari kelib gaplashib, hammasini bilib olinglar. Bu yerdachi mehmonxona. Bu mehmonxona. O'sha mehmonlar kelsa,
Şette kabul kılamız. Prezident bilan o'sha как раз pandemiyadan keyin o'sha prezident bilan ko'rishganman. Qaytganingizdan keyin? Qaytganimdan keyin. Avvalambor yuksak mukofot uchun barcha futbolchilar nomidan, o'zim nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bu mukofot men uchun juda ham katta kuch, juda ham katta ishonch, juda ham katta motivatsiya. Davlat rahbari sifatida ilk bor ishni boshlagan kuningizdan boshlab futbol rivojiga juda katta e'tibor qaratdingiz. O'sha mahal, pandemiya mahal bu nagradani olgandim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi unvonini. Keyin qishda o'zlarini qo'llaridan olganman. Bu ham bitta eng katta baxtli kunlarimdan bittasi. Chunki har bir inson o'z prezident tomonidan ijobiy taqdirlash, olish, ijobiy o'sha so'zlarni eshitish menimcha har bir insonni baxti bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'yinlaringizni ko'rgan ekanlar? O'yinlarimni ko'rgan ekanlar. Endi o'sha mahal shuni bildimki, prezident endi har bir o'zbek fuqarosini taniydi. Chunki u joyda turistdan, turistdanmi qanchadir ham odam unvon olyapti. Endi har bittasini ism, familiyasini o'sha men chiqqanimda ham Odiljon, seni o'yinlaringni yaxshi ko'raman. Sen haqiqiy vatanparvar insonsan degan gaplari haligacha quloqimni tagiladi. Lekin aytdim-ku, juda ham faxr men uchun prezidentdan bunaqa sovg'a olish, bunaqa nagrada olish. Ha, o'shani aytdim-ku, bab patriotsizda shu yerda yashaysiz mana shu yerda o'zbek futboliga xizmat ko'rsatyapsiz, aytganingiz bo'yicha ham oila ham olmaysizda, pul demasda gapotdi. No, mundoq sanab qarasa, umuman 11 yil O'zbekistonda yashamagansiz, o'sha 6 yil Rossiyada, Anji Krasnodar, keyin Xitoyda. O'tdi qop ketish qandir niyati bo'lmaganmi? Yo'q, hech qachon bo'lmagan, chunki aytdim-ku, shunaqa vaziyat bo'lardi, haligi bir kun kunim bo'lsa ham harakat qilardim O'zbekistonga kelib ketishga. Men qanaqa kelib ketishga, shunda kelib bir havosidan nafas olib, o'sha yaqinlaringiz bilan birga didorni ko'rish bu men uchun eng katta baxt bo'lardi. Menda hamma narsa yetarli bo'lgan 11 yil davomida. O'sha pulim, yashash joyim ham, oshna og'aynlarim, lekin bar vatan sog'inchi, ota-onaning didori. Endi ota-ona ham kelib-ketib turishardi-yu, lekin bar bir uyingiz, vataningiz, havoyingiz, anaqa oziq-ovqatingiz, hamma narsani sog'inasiz. Ya'ni niyat bo'lmagan Yevropaga ko'chib ketish, misolchi imkoniyatingiz bordi, menimcha villa olib, Ispaniya, Italiyada o'sha yerda yashab bo'lib, qarchini kutib olish. Imkoniyat bo'lgan, lekin baribir menimcha aytadi-yu, haligi musofir bo'lmaguningcha musulmon bo'lmaysan deb. Xuddi shunaqa biz musofir bo'lib O'zbekistonni yashash joyingizni qadriga yetishib bilganmiz. Bu da yana bitta qiziq savol. Shavkat Miromonovich haqida men ko'rishib qoldik, gaplashdik. Namangandansiz. Namanganda Alisher Burxonovich Usmon tug'ilgandi. Ular bilanmi ko'rishganmisiz, tanishmisiz? Ular bilan o'sha Rossiyada bir ko'rishganman. Rossiyada bir ko'rishganman, lekin gaplashmaganman. Gaplashmaganman. Endi ularni ular men haqimda bilishlarini bilaman. Endi ularni hamma taniydi, chunki o'sha Rossiyada o'ynab yurganimda Arsenal komandasini qiziqish doirasida Alisher Usmonov harakati qo'li borligini bilardim. Endi o'sha men haqimda bilishlarini ham qanday ko'rishib qolgansizlar? Endi Rossiyada O'zbekiston kuni bo'lardi, har yili. Har yili o'shanga chaqirishardi, o'sha posolstvoga. O'sha отдельный banket bo'lardi. Banket bo'lardi, Rossiyada yashaydigan o'zbeklar, O'zbekiston kuni bo'lardi, O'zbekistondan artistlar kelardi. Shunaqa kun bo'lardi. O'shanda meni ham chaqirishardi, borib, endi hamma o'sha Rossiyada yashaydigan o'zbeklar juda katta konsert qilishardi. O'sha birga bo'lardik, o'shanda Moskvadadir. Moskvada. O'shanda salomlashganman, lekin gaplashmaganman. Gaplash niyatim bor. Так, hop. Bu yerda mana nagradalar. Bu yerda nagradalar. Endi bu nagradalar emas, kam. Kam chunki muzey qilyapganman. Muzey qilyapganman. O'shaning uchun ko'p narsalar Namanganda, ya'ni men og'aynlarimda bor. Uyingizda muzey? Uyimda, past endi muzey qilmoqchiman, proyektim chizdiryapman.
Bette, padvalda. Aha. Padvalda. Sanırım ki hem video bularken de işte ya müziğe basayım. Bu haligi Krasnodar'da. Bu şu yok sezonu sastayı. Fakat Krasnodar 2014'ün içine. Krasnodar'da oynayanımda şu bu şu yok bu gelme. Bu la bosa. Uzbekistan'ın en zor futbol ise. En yaş. 2009'ın içine. 6 Mart'ta mı? 7 Mart'ta mı bu gelme de. 6 Mart'ta mı? 7 Mart'ta bu gelme. Bu yani en yaş futbolcusu. Şu baş vazir taraftan belirlendi. 2012 yılı, 2009 yılı. 2009 yılı. Dedem rahmetli barıp bu sorunu kolye kırdıp ova geldiler. Şimdi. Ben böyle medalle. Bu İslam Karimov payetleri de belirlendi. Soğuk ha? Hoşuna ha. Ha, böyle böyle. Yeni en yaşlı futbolcusu. Bulaç, en kızık ama en iste kalışlı bu. Voqea sodir bo'lganmi yo nima? Eng esda qolarligi Xitoyiki. Xitoyiki. Chunki Xitoyda Guanzhou degan komanda bor. Ular 6 yil 7 yil chempion bo'lib kelgan. 6 yil 7 yil chempion bo'lib kelgan. 2017 yili ularga raqobatdosh komanda qilib, oxirida Guanzhou bilan bo'lgan o'yinda nimasi eslaymiz, o'sha mahal bizga ham juda katta anda qo'yishgan, bonus qo'yishgan. Bonus qo'yishganda biz hali bonusdan xursand bo'lib tursak, Guanzhouga 10 barobar ko'p bonus qo'ygan ekan o'sha o'yin. Keyin o'sha o'yinda chiqib, 5-3 hisobda yutganimizda chempionlarni yutgansizlar. Chempionlarni hal qilganmiz. O'sha yil chempion bo'ldik. Qanaqa summa bonus bo'lgan? Bonus hayotim davomida eng katta Premier Lig desam ham bo'ladi. Bitta o'yinga 120 ming dollar. Bitti oyundan ki sırası. Bitti oyundan. Oliden taşkara. Oliden taşkara. Dahşat. Dahşat. İyi bana Rusya boyu çıptığını sana eslap kaldım. İnternette okudum. Şu Rusya'da oynayışı yanınızda, şu kontraktizi belgeleşken, hiçbir kontrakt boyu yanmış, Anjiye'de yanıken yanınızda? Şu Anjiye'de oturuyken mahalim, şimdi kontrakt yapılaşkanımız. Kontrakt yapılaşkanımız ki, şu Ayçiye, şimdi bana agentlarim aytishgan, taklif berishgan. O'sha 100 ming, 120 ming oylik qilib beringlar deganda, endi o'zbek o'zbekligi boshqacha qarashadi-da ular. O'zbeklarni hali qora ishchi sifatida bilishadimi, o'zini yo'qotib qo'ymaydimi, shunaqa savollar bo'lgan. Shunaqa deyishganmi rostdan? O'sha o'qidim-da, o'sha 1.5 2 million dollarlik kontraktni o'sha absurdiyans ketayotganda, bu o'zbekga shuncha pul to'lasak, to'g'ri ketib qolmaydimi, o'zini yo'qotib qo'ymaydimi? Unaqa pul ishlashmaydi o'zbeklar deyishgan ekan. O'shanaqa bo'lgan. O'shanaqa vaziyat bo'lgan. Keyin men aytganman, bo'pti, mana arendaga olishsin deganman. Arendaga olishsin-da, ko'rishsin deganman. Keyin arendaga olishgan 1 yilga 2 oy o'tgandan keyin o'z o'yinim yoqib, endi harakatlarim yoqib, polnisni sotib olib, keyin o'sha pulni qilib berishgan. Hech pulga u sotib olishgan va endi u sotib olishni komanda bilan primor gaplashgan. Mani u joyda aloqam yo'q. Aloqam yo'q, chunki komanda bilan gaplashgan. Paxtakordan sotib olishgan o'sha. Paxtakordan sotib olishgan. Paxtakordan sotib olib, o'sha Anjiyaga o'tganman. Siz bilan kontraktingiz? Men bilan kontraktim endi alohida tuzilgan bu narsa, o'sha aytdim-ku 1 million dollar. Shu atlar 2 million dollar yiliga 5 yil o'ynagan Sanjoda. Yiliga, ha. Tushunarli. Boshida atnashaning yetib bo'lganmi bu o'zbek bo'lganingiz uchun? Endi o'zbek bo'lganingiz uchun endi boshqacha qarashadi. Boshqacha qarashadi sizga munosabat boshqacha, chunki ularni miyasiga o'tirib qolgandi o'zbeklar. Boshqa odam degan narsada. Xafa bo'lardingiz bu narsaga? Yo'q, men xafa bo'lmasdim, chunki men o'zimga o'zim savol berardim. Yo'q, men bu vaziyatni o'zimni ko'rsatishim kerak edi. O'zimni ko'rsatishim kerak, xarakterimni ko'rsatishim kerak, poylada ham, poyladan tashqarida ham deb. O'sha mahal Roberto Carlos, Eto'o juda kuchli futbolchilar bo'lgan. O'shalar bilan poylada urushgan paytimiz ham bo'lgandi. Chunki menga gapirardi, men gap qaytarardim. Nima yurgansiz, aytib bering. Endi futbol azartda, futbol azart. Siz o'zingizni ko'rsatgingiz keladi. Endi hamma joyda qaror qabul qilishda yo unga berishingiz kerak, yo bunga berishingiz kerak, yo tepishingiz kerak. Uchta variant bo'ladigan bo'lsa, men tepganman, tepsam menga so'kinib kelgan. Kim? Eto. Eto, ha? Menga so'kinib kelgan.
keyin haligi joyda bir 20 sekund, 30 sekund bir-birimizga qarab shuni hisoblayapmiz. Asan qilmadim. O'zbekcha dedim, bunday qilmagansiz. Yo'q, endi keyin nima bo'lsa bo'ldi deganman. Endi o'sha mahalda juda ko'p narsani hal qiladi. Keyin o'ylaganman, bo'ldi mana Anjidagi faoliyatim bugun tugadi deb o'ylaganman. Keyin kirganmiz, razvalga kirganimizdan keyin Eto chaqirib, xafa bo'lma. Degandi ki, menga mana shunaqa futbolchilar yoqadi, xarakter ko'rsatadi deb. O'shandan keyin do'st bo'lib ketdik. Yaxshi bo'lib ketganmiz, yaxshi bo'lib ketganmiz. O'sha keyin karyeram yana cho'zilib ketgan. Do'stlar, assalomu alaykum. Ko'pchina tanishlarim menga savol berishadi. Jahon pulim bor, haqiqatdagi qanday ishlating, qanday buni ko'paytirsam bo'ladi degan savollar berishadi. Va shu do'stlarimga, tanishlarimga, obunachilarimga Feruzbek Aliyevni tavsiya etmoqchiman. Feruzbek Aliyev shu moliyaviy dunyoda O'zbekistonda eng kuchli ekspertlardan biri mening fikrim bo'yicha va u o'z YouTube kanalini ochdi va o'z YouTube kanalida shu ma'lumotlarni tekinga beryapti. Do'stlar, yaqinda YouTube kanalimda moliyaviy savodxonlik va moliyaviy bozorlar haqida video chiqadi. Ko'ringlar, bilim olinglar va moliyaviy savodxonliklaringizni oshiringlar. Do'stlar, Feruzbek Aliyev kanaliga havolani shu videodagida ko'rsatib qo'ydik. O'tinglar, obuna bo'linglar va bu hamma foydali ma'lumotni tekinga bilib olinglar. Bo'pti, rahmatli mana. Qadaysa? Bo'pti, ha. Endi bu yoqda haliga oyimlar, o'sha rahmatli odamlar. Endi doim eslatib turadi-da, lekin bizni yonimizdalar, doim, har doim degan narsa o'sha qalbimizda qolgan. Hali men ota-onani mehringa zarroq insonman-da, chunki 5-4 sinfdan uydan chiqib ketganman. Bir yilda bir marta borardim, borsam, bo'lmasa bormasdim. Hayolim futbol bo'lgan, kam ko'rardim. Endi mana kelib, ota-onani davrida, ota-onam yonida yashaymiz deganimizda. Endi shunaqa Alloh irodasi, Allohim joylar jannatdan bo'lsin. O'shanga rasmlarimni tepaga qo'yib qo'yganmiz. Qattiq udar bo'lgan? Juda ham qattiq udar bo'lgan, juda ham qattiq stressga tushganman, ayniqsa men. Haligacha o'zimga kelishim qiyin bo'ladi, ba'zi esimga tushib qoladi, nima uchun degan savollar o'zim ko'p beraman. Lekin endi hayot baribir ertami kechmi endi hammamiz ham ketamiz. Lekin juda xohlagandi yonimizda hali duo qilib yurishlarini. Endi rohatingizni ko'rdilar baribir? Endi rohatimizni, endi hamma farzandlarning rohatini ko'rdilar. Chunki o'sha men 10 yil davomida o'ynagan bo'lsam qaqa boraman desalamasin, sharoitlarni qilib berardim. O'zim borgan joylarga ham doimiy ravishda chaqirib turardim. O'sha Xitoyga ham, Rossiyaga ham borib doim dam olib kelardilar, o'rtoqlarni olardilar, o'rtoqlar bilan birga dam olib g'ururlanardingizmi? O'shunaqa, ha, bilim turardilar, faxrlanishlari. Doim hali gapirib turardilar, hali qarilik baxtini bersin debdi. Endi hali o'sha mahal bizni har doim boqaman deb qiynalgan mahallarni qarilik paytda haqiqiy hali baxt ko'rdilar deb bilaman-da. Haqiqiy farzandlardan ko'rdilar deb bilaman. Bular endi oilaviy rasmlar. Yana 5-chi farzand qilish niyati yo'q? Endi men o'zi yosh bolalarni yaxshi ko'raman. Yosh bolalarni yaxshi ko'raman. Endi qancha o'sha farzand ko'p bo'lsa, mana yaxshida. Mana bu eski rasmlardan, menimcha, ayolingiz bilan. Eski rasm, ha, 2011-2012 yilgi rasm. Paxtakormi hali ham yo'q? Yo'q, bunda endi Anjiga o'tgan mahalda. Ayolingiz siz bilan birga ko'chganlarmi? Xitoyga ham? Birga olib yurardim. Ketardim Rossiyaga ham borib. Endi birinchi borgan joyingizni oldin sharoit qilishingiz kerak. Keyin chaqirasiz. Xuddi shunaqa Rossiyada ham, Xitoyda ham shunaqa bo'lgan. Bu Xitoyda rasmiylar. Bu Xitoyda, ha, Xitoyda haligi dadamdagi aytganman, og'aylaringizni oling deganman. Olib kelganlar 6-7 kishi. O'shanda hali Xitoyda andaqa bordi, suvli joy bordi. Chiqib, korabliga chiqib, o'sha yerda o'zini ham qilib bergandik. Maşette hamma rasmlar bor o'g'aylar. Shu internetda video ko'rdim-da. Yo, tez kimdir sizga shu yordam bermoqchi bo'lgan futbol komandaga kirish uchun nima qatli Mongoliyaga nima qilishi biladi tam. Futbol o'ynaganmi yo'qsa ikkita qo'yib beringlar. Futbolchi bo'lmaydi bundan deshgani rostmi?
Bu o'sha Namanganda bo'lgan. Namanganga komandaga kirish ozgina muammoda, muammo bo'lgan. Keyin o'sha dadam olib borganda, mana yaxshi o'yinchi Toshkentda o'qidi, bir ko'rasizlarmi bu degan. Bo'yim men juda kichkina bo'lgandi. Bo'yim kichkina bo'lgan, kechada 9-10 sinfdan keyin birdaniga o'sib ketganman. Ungacha 1.65 mana shunaqa bo'lgan. Keyin o'shanda ichgan, bo'yimni ko'rishgan, nimjon odamman, nimjon bo'laman. Endi sarfil nima qilasiz, undan ko'ra qo'yib bering, borib uyda boqsin degandi. Uyda boqsin degan, endi juda qattiq o'dar. Qattiq deganmi? Juda qattiq tegan. Rahmatlaringiz nima deganlar unda? Keyin haligi xafa bo'lganlar, xafa bo'lganlar, endi aytganlar, yaxshi o'yinchi bir ko'rasanmi deganlar. Ulardan atkaz javobini olganimizdan keyin chiqqanlar. Chiqib meni ko'ryapsam, o'zi senga ishonmayapti. Shulardan oldin ham sen tagazat qilishing kerak, harakat qilishing kerak. Tasha demaganlar, davay. Yo'q, dadam chunki o'zlari futbolni juda yaxshi ko'rganlar. Bizda ikkala ona tarafdan ham, ota tarafdan ham bordi. O'zlari futbol o'ynaganlar, to'xalarim ham futbol o'ynaydi. Hali ikkalasi birlashib bizga o'tgan. Biz aka-ukalar hammamiz futbol qiziqqanmiz. Kichkina ukam o'ynaydi. Dadam faqat poddershka qilganlar. Futbol o'ynashing uchun nima qilish kerak bo'lsa qilaman deganlar. O'shaning uchun hali meni bu darajaga chiqishimda o'zimni o'rnimdan ham ko'ra otam o'rnini ko'proq bilaman. O'sha otam katta sababchilar, otam. Otam bu narsaga ko'proq haqlilar deb bilaman. Uy 2 etaj. Uy podval bilan 3 etaj. Ha, 3 etaj. Podval bilan 3 etaj. Ha, bu yoqda endi ovqatlanadigan joyimiz. Ovqatlanadigan joyimiz. Mayli. Uyingizda ko'p odam ishlaydimi? Uyimda ishlaydi 4-5 kishi ishlaydi. Uy tozalaydigan. Ha, 5-6 kishi desam ham bo'ladi. Endi nyanka bor. Shu uy tozalaydigan bor, povar bor, shofyor bor. Shunaqa. Povar ham bor. Povar ham bor. Eng yoqtirgan ovqatingiz qanaqa? Oshda, endi o'zbeklarniki. Osh. Oshni yaxshi ko'raman. Lekin farzandlarim uy ovqatini yomon ko'radi. Har kuni zakaz qilib bering deydi. Lekin men aksincha ko'cha ovqatini yomon ko'raman. Uy domashniy ovqatlarni yaxshi ko'raman. Shunaqa qilib yashab yuribmiz. Yo'q, odilga qarang. Pul qancha ko'p ishlasangiz, shuncha ko'p rasxodlar ham paydo bo'laveradi o'zidan o'zi nimagadir. Siz mana futboldan ketganingizdan keyin kontraktlaringiz tugadi. Nolan kontraktlar bordi, har yili garantirovani pul tushardi. Qiynalib qolmadingizmi darsh hayotingizni mana shu poddershka qilib turishga? Yo'q, endi o'sha mahal ishlaganmiz. Ishlagan mahal qanaqadir biznesga ham bizneslarni ham yo'lga qo'yganmiz, lekin aytdim-ku, odam harakat qilsa pul topadi. Harakat qilsa, o'zi ishlasa pul topadi. Xuddi shunaqa menda hozir o'sha bizneslarim bor. Harakat qilsam, ishlasam oyiga normal pul topishim mumkin. Harakat qilmasam, futbolda qolmasa, futbolda bitta kontrakt qo'yding, har oy tinglardi, o'ynasiz bo'ldi. Ha, SMS kelardi, bo'ldi. Pul tushdi degan. Ha, bu yerda o'sha boshqacha harakat qilish kerak. U oylik mana mana shunaqa katta komandani shu uydagi shuncha farzand, oilani ushlab turish uchun oylik xarajat qanaqa taxminan? Oylik xarajat 100-150 million bor. 10-15 ming dollar. 10-15 ming dollar oyiga. Chunki bolalarim o'qishi bor. O'zim uchun unaqa ko'p pul ishlatmayman. O'zim uchun. Nimaga? Endi asosan nima? Agar ko'chada ovqatlanadigan bo'lsa, ovqat bo'ldi, boshqa mashina uy bor. Ha, mashina bor. Kiyim-kechakni olish uchun ham ayolim majburlab olib boradi. Olib boradi yo bo'lmasa o'zi olib keladi. Katta bo'lsa almashtirib keladi, mana shunaqa. Daj magazinga kirib, qanaqadir kiyim kiyib ko'rishga ham toqatim yo'q. Yoqtirmayman unaqa narsalarni. O'shaning uchun borib olib keladi. O'zim uchun kam ishlataman, asosan bolalar uchun. Bolalar maktabi, bolalarni o'qishi, yeyishi, u bu joy borish, aylanishi. Endi shular uchun yashaysiz, shular uchun yashaysiz, o'shaning uchun ertaga men o'xshab qiynalmasin deb. Tringa deb tushgandi.
o'sha kontrakt bo'yicha birinchi marta eng katta summa tushganda nimaga ishlatgansiz, nimaga sarflagansiz? Endi birinchisi tushganda uydagilarga berganman. Polni. Ha, polni uydagilarga berganman. Endi u paytda hech qanaqa biznes qilmasdim. Uydagilarga berganman. Keyin o'zi g'oyalar tug'ilishi boshlagan. Nimadir qilish kerak, o'zi normal pul. Keyin boshqa bizneslarga tikish boshlaganman. U bu biznesga pul tikib qo'yganmisiz? Qo'yganman. Nima bo'lgan, qanaqa? Endi sir bo'lmasa. Biznes qilganmiz Namanganda. Namanganda. Endi o'sha restoran sohasida, restoran sohasida endi 2 million 3 million tikkanmiz, endi yaxshi yurmagan. 2 million 3 million dollar restoran yitirgan. Da. Yurmagan. Da, yaxshi yurmagan. Endi bu ham bitta bankrotda. Endi bunaqa bankrotlar bo'ladi. Qachonki bo'lsa, keyin bu mani qizim maktabdan kelyaptilar. Katta qiz. Katta qizim. Endi bar biznes qilganingizdan keyin bu siz iloji yo'q. Nima his etgansiz mana shunaqa paytda? Endi bir xilda pul yo'qotib, o'zini yo'qotib qo'yadi. Sinadi. Endi aytdimman sizga. Qanday o'tardingiz? Men haligi kambag'al bo'lib ham yashaganman. O'sha kambag'al qorni nima bilan to'yishini ham bilaman. O'sha boylikni ham ko'rdim. O'shaning uchun endi hayotda eng asosiysi yaqinlaringizni baxti, sog'ligi o'zingizga ham xuddi shunaqa. O'shaning uchun men bu narsadan umuman tashvishga ham tushmaganman, chunki shunaqa narsa bo'lishi kerak ekan, bo'ldi. Bu orqaga qaytmaydi. Men siqilganingiz bilan bu orqaga qaytmaydi. O'shaning uchun bunga oddiy qaraganman. Bo'ldi, davay. Davay. Nima treningga kelib bo'pti? Karate. O, futbol emasmi? Menda futbol. Katta futbol. Ha, katta futbol, ha? Kichkina karate. Zo'r. Davay, ehtiyot bo'l. Xo'p, bo'ladi. O'shaning uchun haligi yaqinlaringiz sog'ligi o'zingiz sog'ligingizdan ustun turadigan narsa yo'q. Bolalarni mana bolalar hozir ko'rinib qoldi. Bolalarni qanaqa tarbiya qilasiz? Mana siz yo'qchilikda katta bo'ldingiz. Endi yo'qchilikda katta bo'lganim uchun bularga doimiy ravishda gapirib turaman. Har kuni gapirib turaman. Men qanaqa katta bo'lganman, menga otam qanaqa munosabatda bo'lgan, onam qanaqa munosabatda bo'lgan, qanaqa uyda yashaganman. Maktabga qanaqa borganman, doimiy ravishda gapirib turaman. Chunki bular ham o'zini asosini his qilish uchunda, his qilish uchun gapirib turaman, lekin men o'zim qiyinchilikda katta bo'lganim uchun harakat qilaman. Sizda bo'lmagan narsaning hammasi bor. Imkoniyat hamma narsasi bor. Bular faqat harakat qilsa, o'qisa, hamma shart-sharoitni men qilib beraman. Faqat bular o'sha harakat qilsa bo'ldi. Hayotni tushunchasini bilish kerak. Endi hayotda har xil holat bo'ladi. Aytdim-ku, o'nqir, cho'nqir holatlarda o'sha kuchli bo'lib chiqib ketishni bilish kerak. Qatki chiqamisiz? Tepagami sizlar? Tepada endi spalniylar. Garderob, spalni, pastda podval. Podvalda nima? Podvalda detskiy xona. Detskiy bor, keyin o'zim tushib anda qilib turaman, shug'ullanib turaman. O'zingiz kabinetingiz bormi? Qatta vaqt o'tkazasiz? O'zim kabinetim yo'q. Kinoteatrmi bu ham? Bu joyga endi rasm ilishimiz kerak, hali oxirigacha yetmagandi. Svetlarni yoqib qo'y, hamma joyi. Bugatti ham bor ekan. Bugatti ham bor. Qizimniki. Bu joyga endi tushib, haligi trenirovka qilib turasiz. Trenirovka qilib turaman. Da. Bu yerda garderob. Bu yerda garderob, qishki narsalarni almashtirib, yozgi narsalarni mana bu detskiy xona. Katta ekan podval. Podval katta. Bolalar shu yerda o'ynaydi? Bolalar shu yerda o'ynaydi. Mehmonlar ham kelsa manimcha. Da. Mana qanday so'z berishganmisizga? Da. Lexus bor edi, bundan oldingi mashinam Lexus edi.
kimse dek satıp. Bu da Toshkentda. Da. Toshkentda. Dek satıp şu Cadillac aldık. Ben bitti şimdi müziği kılamız hazır. Şu da ben bu konu anıqma açısın müziği. Da. Hazır anıqasın çiziye etti. Proyektin çiziye etti. Proyektin çizbası. Müziği yan kılamız. Ben bitti ki şu katta rasım çön. Aile bir rasım. Hı-hı. Oşan çizbir şen. En bir tas olsam barla çuşadı anlık koyu alıp müzika koyu alıp oyun külüyü kılışan ne? Ya zor? Kötü çıkamadın da bir yolda iyi kursan doğayım şu otonam uchun spalni tashlab ketaman. Men birinchi etaj o'sha hozir onam kelsa shu yerda yashaydilar. Otonam uchun qilib qo'yganman. Tez-tez kelib turadilar. Nima tez-tez emas, kelib turadilar. Ikkinchi etaj bolalarning yotoqxonasi bor. Atalo qo'yish deb ekan. To'g'ri yerib qurganman do'stim bu uyni. Turilla bitkazganmiz da. Yenge kuruluş niyeti yok muyum? Ya. Çarçadın mı kuruluştan? Kuruluştan çarçagen mi? Bir o gardirob. Oh. Hemen gardirob ha bitti. Bitti hemenik. Ben bu da maniki. Aha. Hagen ay olumdaki. Ne mi kim yaş kurası sende? Şimdi asosan haligi tushadigan qulay bo'lsa kiyib ketaveraman. Nima brend u? Endi haligi Gucci, Dolce Gabbana shulardan ko'proq foydalanganman. Ne ko'raman. Bu narsa sovg'a qilishganmi sizga? Sovg'atmi yo qimmati yo qanaqadir? Sovg'alar bo'lganmi? Soat sovg'a qilishgan Xitoyda. Bitta tanishim bergan, shu 20 ming turadigan, 20 ming dollar turadigan. Rolex mi? Yo, Rolex emas, andaqa. Cartier, Ulysses, Nardin. Yo, Miller. Ha, Frank Miller. Frank Miller. Hmm. O'zi qiziqmaysa uni so'ng. O'zim qiziqaman. O'zim qiziqaman. Endi bu yoqlar hammasi spalni. Bu yerda ham yo spalni. Da, bu yerda shu 3 ta spalni, bitta garderob bor. Детский бюрода. Торт фазан шотта? Үштас. Үштас бетті. Енді бітасы ньянка білін. Әлі кішкен әді. Бітасы ньянка білін тұрады. Үштас бетті. Ай, ол үзді іштейді ләмі? Йо, шыборлан тәрбиес білін. Мактап көбір. Шынан үйішлерімі. Үйішлерімі полын топшырген Hı-hı. O şugullanın, ayol. Adıla ki azgini yapılaşıyla indi siz bilmem. Ailede 5'te farzantısını. 4'te ki okey, bitti. Bitti kız. Bitti kız ha. Yakub Ahmedov, tanıklı aktör, sizi karımdaşıyız. Akes. Akem. Radnoy Akem, bana ayetim ben, biz aile sportivni aile nisan böyle. Çünkü uyan bir vaxtlar futbol oyuna geldi. Futbol oynayıp okşamagandan ki işini şu aktyorlikke bağışlayan. Çünkü yoshligidan şu aktyorlik kabiliyeti bo'lardi. Oşan için oşa sohani tanlab hozirgi kunda şu ko'plab kinolarda, seriallarda rol ijro etdi. Mendan keyin ikkita ukam bor, bittasi futbolchi, bittasi o'sha huquqshunos. Huquqshunos. Shunaqa oilada har sohadan bor. Siz o'rta o'g'ilmisiz shunda? O'rtanchasi menman. Opacham bor, akam, men, ikkita ukam, o'rtanchasi. Shu bilishim bo'yicha sizga but soy berish uchun onangiz zirelarni sotib butsini olib berganlar. Rostmi? Bunaqa vaziyat bo'lgan. O'sha Toshkentda o'qib yurgan mahallam. O'sha futbolchi uchun nima kerak? Oyoq kiyim kerak. O'sha oyoq kiyimim yo'q edi. O'shani oyimga aytsam bo'pti, olib beraman deganlar edi. Endi bitta zirelar bo'lardi xolos.
şu kulağlarda görüntü durardı. Kendi Toshkentga kelganlar, menga butsa olib berganlar, qarasam zirehlar yo'q. Keyin akamdan so'rasam, shunaqa zirehlarni sotdilar, senga butsa olib berish uchun degan. Keyin o'zim niyat qilib qo'yganman, birinchi oyligimga oyimga zireh olib beraman deb. Keyin o'sha paxta ko'rdi, birinchi oyligimga olib berdimmi? Oyimga zireh olib berganman. Xursand bo'lganlar? Xursand bo'lganlar, yig'laganlar. Çünkü endi har bir ota-ona o'z farzandini muvaffaqiyatini ko'rish bu eng katta baxt bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men nimaga so'rayapman? O'sha odamlarda savol bo'lmasin-da, mana misol uchun bir xil biz deydi-da, voy, mana bu mana boyib ketibdi. Mani fikrim bo'yicha mana oddiy oiladan chiqqansiz, ko'plarga misol bo'lib bera olasiz-da, shu mana noldan erishsa bo'ladi. Hech nima yo'g'ida mana paydo bo'ldi. Bu o'zidan o'zi emas, mana qiyinchilikni ham o'tgansiz, bu yana qiynalgan paytingiz bo'lganmi? Eslab o'tsak, endi aytdim, mani o'sha muvaffaqiyatga erishganimdan keyin holatimni hamma biladi. Ungacha holatim bilmaydi. Misol Chilonzordan Maksim Gorkiyga har kuni peshqo'm trenovkaga qatnardim. Vakamatsiyaga o'tganman hali. O'qirdim, obedga uspet qilsam qildim, bo'lmasa obedsiz qolardim. Keyin uyga ketishda ham akamga telefon qilardim qo'yliqdan. Uyda pul bormi derdim, yo'q desa qaytib ketardim. Yo'lkiraga pul yo'qligidan qaytib ketardim. Juda ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Uyda misol uchun ovqat bo'lmaganda oyim suvga non tekizib o'tirib, bizni qarindosh urug'larga ketkazib yuborardi. Boringlar, balki o'sha yerda obed bordir deb. Endi shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Juda qiyinchiliklar bo'lgan. Lekin Xudoga shukr, shu qiyinchiliklar bizni, meni, oilamni juda ham kuchli qilgan. O'shaning uchun men e'tibor etdim-ku, har narsaga tayyorman, har narsani boshimdan o'tkazib yashaganman. Endi ko'rmaganimiz o'lim qoldi xolos. Qolgan hamma narsani ko'rganmiz. O'g'irlikni ham, tuhmatni ham, g'iybatni ham, o'sha kambag'allikni ham, boylikni ham. O'shaning uchun aytayapman, qiyinchiligiga erishmagan odam muvaffaqiyatga erishishi juda ham qiyin. Qiyinchiliklar o'ylayman, meni kuchli qilgan deb o'ylayman. Qiyinchiliklar evaziga bugungi kunda endi albatta Xudo bergan, baribir shu Xudodan so'raganmiz, oilaviy so'raganmiz, hammamizga bitta qilib o'sha menga bergan. Shu moddiy tarafdan, shu uyingizni, mashinalarni yo'qotib qo'yishdan qo'rqmaysizmi? Yo'q, hech qachon qo'rqmayman. Aytdim-ku, bu mashinalar, uylar topiladigan narsalar hammasi. Bugun bittasini yo'qotsangiz, ertaga ikkinchisini topishingiz mumkin. Aytdim-ku, lekin o'sha sog'ligingiz, yaqinlaringiz bu g'animat. O'shaning uchun ulardan afzal narsa yo'q, qo'rqmayman. Yaqinda travma bo'ldingiz deb eshitdim-a? Ha, bu o'sha eski travmalar. Shu kuchayib, og'rig'i kuchayib ketgandan keyin Germaniyaga borib operatsiya qildirib keldim. Hozir mana yaqinda intervyuimizdan oldin. Da. Nima shu sport qandir asoratlari bormi? Bunda olib qaraysiz-da, chetdan qarasangiz sportmenlar baqot odamlar-da. Lekin bir sportmen bilan gaplashganimda ko'p sportmenlar shu shunaqa endi asorat doim bo'ladi. O'sha o'ynagan mahallimiz endi oyog'im og'risa ukol qilardik, o'yinga yetardi, o'ynab ketaverardik. Keyin endi futbolni tugatgandan keyin futbol o'ynasangiz ukol bilan o'ynamaysiz-ku endi. Chiqib o'ynadim, qarasam bezovta qilyapti. Keyin MRT qilib Germaniyaga jo'natdim, operatsiya qilmasa bo'lmaydi deyishdi. Qisqa qilib aytganda o'sha kalenim buzib boshdan terishdan. Endi Xudoga shukr, hozir ancha yaxshi. Nima yo'q, travmalardanmi o'sha? O'sha eski travmalar. Katmat qilish. Ha, o'sha eski travmalar, lat yegan, qayrilgan, tepgan o'sha travmalar. Yaxshi o'tdimi operatsiya? Yo'q, Xudoga shukr, yaxshi, udashni o'tdi, hozir ancha yaxshi. O'limdan-chi qo'rqasizmi? Endi o'limdan qo'rqmaydigan insonni o'zi bo'lmasa kerak. Men ko'p aytadi, qo'rqmayman deydi. Endi baribir qo'rqmayman deganingiz bilan xolisan o'lishga tayyormisan desa, hech qaysi odam haliga tayyorman demasa kerak. Endi bari hammamiz boshimizda bor, bir kun emas, bir kun endi o'lamiz. Lekin o'sha qiyinchiliklarimiz qiyinchiliklarimizni
savobları ertaga boshimizga soyabon bo'lish uchun o'ylayman. O'shaning uchun ham o'limdan qo'rqsam kerak deb o'ylaymanda, chunki hali qiladigan ishlarim ko'p. Hali qiladigan ishlarim ko'p. Endi Xudo umr bersa, Xudo umr bersa, nasib qilsa, o'sha qiladigan yaxshilarimiz ko'p. Bularni qilib, Xudo xohlasa, hali yorug' yuz bilan borish xohlayman. Hali bolalarni ham uylantirish kerak. Endi aytdim, hamma narsa endi baribir peshanaga yozilgan bo'ladi. Peshanaga yozilgan bo'ladi. O'shaning uchun Xudo xohlasa peshanaga yaxshi narsalar yozilgan bo'lsa, yaxshi narsalarni ko'raveramiz. Farzandlaringiz futbolchi bo'ladimi deb mana Instagramdan so'rashdi hozir. Endi futbol shunaqa sohada, futbolda majburlab nimagadir erishtirib bo'lmaydi. Futbolda o'zi xohishi bo'lsa, o'zi tortaman desa, hozir kattasi boryapti futbolga, kichkinasi karatega boradi. Agar futbolga tortib ketsa, bo'lsa, uning orqasidan men o'g'lim ol yordam ber degan narsani qilmayman. Bu narsani hech qachon qilmaganman. Ukam men futbolist, ukam borasida ham qilmaganman. O'zim orqamdan chunki hech kim bunaqa iltimos qilmagan. Shuning uchun o'ylayman, o'zi erishsa, o'zi harakat qilib futbolchi bo'laman desa bemalol. Afsuslanmaysizmi tortmasa? Tortmasa afsuslanmayman. Chunki men o'zim harakat qilib uni quloqdan tortgandan ko'ra lo'ch futbol o'ynamagan yaxshi. Qiziq voqea, o'sha Paxtakorda o'ynagan paytlaringiz, Paxtakor komandasi eskisini ham eslaymiz. O'sha Saudiya Arabistondan taklif kelgan 6 million dollarlik adashmasam, sizni sotib olishga. 22 yoshmisiz o'shanda? Yosh, endi karyerasini boshlayotgan futbolist edingiz. Atkaz bergansiz. Nimaga va bundan afsuslanasizmi? Qilgan ishimdan hech qachon afsuslanmayman. Qilgan ishim nafaqat u borasida, boshqa qilgan ishlarimdan ham, chunki bu narsa bo'lish kerak ekan, demak, bo'ladi. O'shanda o'sha Al-Shababmida o'shani sheyx bilan o'tirganmiz. Pergavor ketgan, hamma narsani gaplashganmiz kontrakt bo'yicha, ular Paxtakor bilan gaplashgan, hamma narsa hal bo'lgan payti. Keyin ertasiga kelib kontrakt qo'yishim kerak bo'lgan. Keyin kechqurun kirganman, Osiyo chempionatida Qatar dedik. Rahmatli otamga telefon qilsam, o'g'lim Saudiyaga o'tib ketqilarding. Hali yoshsan, endi 22 ga kirding. Undan ko'ra o'sha Rossiyami, Yevropam klublar bo'lganda yaxshi bo'lardi dedilar. Bo'ldi, o'sha gap menga yetarli bo'ldi. Atkaz qildim. Atkaz qildim. Ertasi kuni keldi. Shunaqa deb vaziyat tushuntirsam, rosa jahl chiqqandi. Chunki xafa bo'lganda ular meni 2 yil davomida kuzatgandi. 2 yil davomida olmoqchi bo'lgandi. O'sha qanaqadir nimalardir o'xshamay qolib, bu operatsiya amalga oshmagandi. Keyin o'shanda endi oshaman deganda bunaqa vaziyat bo'lib qolgandi. Atkaz qilganman. Keyin oxiri lekin bitta yaxshi gapni gapirib ketgan. Bilaman, senga Saudiyani yashash tarzi, Saudiya futbol yoqmadi, lekin senga bitta maslahatim, Paxtakordan ketgin. Chunki o'sadigan darajangacha o'sib bo'lding, o'zi seni o'rining boshqa bo'lishi kerak. Ketgin degan. O'sha sheyx shunaqa degan. Sheyx shunaqa degan. Xayrlashganmiz. O'shandan keyin men ham Rossiyaga ko'chib o'tganman keyin. Anjiga. Anjiga. Qanday ular nazarga tushib qo'yansiz Anjini? Yo, o'zligi ko'rib takliflarim chiqishgan. Endi o'sha Osiyo chempionati bo'lgan. Osiyo chempionatida o'sha birinchi o'yinda gol urganman. Keyin qolgan o'yinlarda yaxshi harakat qilganman. Endi Osiyo chempionati bo'lgandan keyin butun o'sha agentlar, hammasi xarid. Komandalarning prezidentlari hammasi ko'radi. Ko'radi. Hozir o'yinchi yoqsa shu pergavorga kirishadi, uni transferini gaplashadi, shunaqa qilib o'tib ketaverasiz. Ya'ni sizni o'sha 2011-yilmi? 4-o'rin O'rta Osiyoda O'zbekiston 4-o'rinni birinchi bor o'sha 94-yildan keyin olgan payti bo'lgani, boshqa hozir O'zbekiston unaqa joy olmagan hech qachon. O'sha eng yaxshi ko'rsatkichlarimizdan biri bo'lgan 2011-yil. Chunki o'sha mahal haqiqatdan ham tarkib borasida ham, futbolchilar borasida ham eng kuchli tarkib, eng kuchli zborniy bo'lgan deb o'ylayman
O'shanga 4-o'rinni gana. O'shanga ham 4-o'rinni gana. O'shanda siz nazarga tushib, undan keyin kontrakt kelgan. O'shandan keyin nafaqat men o'sha chempionatda udashni o'ynaganimiz uchun 13 ta bola legioner sifatida boshqa klublarga o'tgan. Yo'l ochilib ketgani. 13 ta bolaga o'sha yaxshi takliflar bo'lgan, o'sha yaxshi kontrakt berilgan 13 ta bola. Kim bo'lgan ular? Eslaydigan bo'lsak, o'sha Server Jeparov, Timur Kapaze, Aleksandr Genrix bor edi. Aziz Haydarov bor edi. Mundo Sassa bilan Jasur Hasanov, man, Sanjar Tursunov, Vitaliy Denisov. Shu eslaganlarim. Sanjar Tursunov shu O'rta Osiyo chempionati haqida ham shunaqa deganlar-da, endi shu boshqalar formasını pastayan almıştırışı vergenimizde. İki de forma bugün bütün çempionat ki ondan taşkara vitaminizasyon bulmayan, vitamin berişmeyen, boşluğa yıkırsa vitamin içip oturuşlar da ula bakvat yap. Dıp komentariye kıyandı şu. En futbolda mayda detal bulmayıydı. Futbolda her bir detalge etibar karatış gerek. En de şuna vaziyat bulardı. Bizde hem vitaminizasyon oklayan. Oksoklayan. Oşa mahalları hakikaten hem boshqa komanda polni tayyorgarlik qilardi. Endi biz o'zimizni sharoitimizdan kelib chiqib kimlardir shaxsan o'zi tayyorgarlik qilib vitaminizatsiya ichadi, lekin konkretni vitaminizatsiya bo'lmagan o'sha mahallar. Lekin vitaminlar muhim. Vitaminlar juda ham muhim. Juda ham muhim. Endi hozirgi paytda, misol uchun terma jamoalar uchun qo'ldan kelgancha qilib berilyapti vitaminizatsiya. Endi SSR paytlari O'zbekistonning shu termiz jamoasi Paxtakor klubi eng kuchli futbolning klublaridan biri bo'lgan. Bilishim bo'yicha. Shu ular vafot etganidan keyin yangi qandur hayot boshlandi shu Paxtakor bunyodkor paytlarida. Esimizda bor bo'lsa o'sha Odil aka Zaramax bunyodkori qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, bu yerda Paxtakori Butrika Rahimov o'zaro konkurentsiya bo'lgan. O'sha paytlarni bir esdilik qiziq paytlar bo'lganmi? Bu juda ham zo'r paytlar edi. Zo'r paytlar edi. Bu konkurentsiya o'ylaymanki, bundan o'zbek futbolini yutganini bilaman. Haqiqiy o'zbek futbolini El Clasicosi bo'lardi. Chunki ikkita sponsor, ikkita yaxshi komanda, chempionlik uchun kurashadigan komanda. Ularda nomlar jihatdan Paxtakordan ustun edi, lekin Paxtakor o'sha yosh iste'dodli harakatchan borlar evaziga konkurentsiya sazlat qila oladi. O'sha paytlar o'zbek futboli uchun ham tilla paytlar bo'lgan deb o'ylaysizmi? Yo, Cristiano Ronaldo, Rivaldo, Scolari adashmasam. Endi o'shalarning evaziga, misol uchun Bunyodkorda katta, pul to'lash evaziga qolgan komandalarda ham sharoitlar yaxshilangan. Ularga qaraganda, endi oldingi holatga qaraganda yaxshilangan, chunki Bunyodkorda juda katta pul to'lashadi. Endi qisman sizga ham taklif bilan chiqishganmi? Menga ham taklif bilan chiqishgan, o'sha Namangan daligimda borib, shunaqa senga qiziqish bildiramiz, uy, mashina deyishgan. Lekin o'sha dadam rahmatli ruxsat bermagandilar. Haliga tuz yegan joyinga tupurmagan hech qachon. Kam oylik bersa ham o'sha Paxtakorda qolaver deganlar. Shu qolib ketganman Paxtakorda. Paxtakorda qolganman. O'ylaymanki, bu eng to'g'ri qaror bo'lgan. Agar o'sha mahal Bunyodkorga o'tganda balki keyingi karyeram bu darajada bo'lmasdi. O'sha Paxtakorda qolganman. Paxtakorda o'ynaganman, Paxtakorda o'sha kapitan bo'lganman, o'zimni ko'rsatganman. O'shandan keyin Paxtakor xo'jayiniga yetib borganmi shu atkaz berganingiz? Yetib borgan, Keyin o'sha 2009-yilmi, 2008-yilmi keyin menga Prado mashina sovg'a qilishgan. O'sha Paxtakor atkaz bermagan shu vafodor. Balki men o'sha uchun deb bilaman, o'shanda keyin Prado mashina sovg'a qilgandi. U rostdanmi Rivaldoga hali ham 2 million dollar mı pul to'lashman yo 18 million dollar mı adashmasam internetda o'qidim. Endi bilmadim mana. Men so'rashib yurar ekan. Men ham shunaqa deb eshitganman, lekin menda aniq ma'lumot yo'q. Cristiano Ronaldo. Messi Cristiano Ronaldo dunyoning eng kuchli, taniqli, boy futbolistlaridan biri. Qaysi biri sizga ko'proq yoqadi?
va kimni bilan tanishsiz, ko'rishgansiz? Menga ikkalasi ham yoqadi. Endi men nima uchun ikkalasi ham yoqadi? Chunki jahon darajasidagi eng kuchli futbolchilardan ikkitasi. O'sha butun dunyoni o'ziga qaratib olayotgan futbolchilardan ikkitasi. O'shaning uchun ham men juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Men Cristiano Ronaldo bilan Shanghayda ko'rishganmiz. Shu o'yinimizga kelgan. O'shanda ko'rishganmiz. O'sha mahal bizda Villash bosh trener bo'lib ishlardi. Un bilan birga o'ynagan Ricardo Carvalho bo'lardi. Zborningda birga o'ynagan. U ham bizning komandada edi. O'shanda razvalga kirib, so'rashib hamma bilan ko'rishganmiz. O'sha vaziyat bo'lgan. Messi bilan ko'rishmaganman. Lekin hali baribir bunaqa insonlarni ko'rib, endi menda shunaqa xususiyat bordi. Hali muvaffaqiyatga erishganlarni havas bilan qarayman. Havas bilan qarayman. Hasad bilan emas. Yo'q, havas bilan qarayman, ko'raman. Bo'y bastini nima uchun degan savolni o'zingizga berish boshlaysiz. Yoshligimdan shunaqa edim-da o'zim. Nima uchun bu erishgan narsa, qanaqa qilib erishgan odam erishgan narsa nima uchun odam erisha olmaydi degan narsani savolni o'zimga berib, o'sha harakat qilishim uchun, natijaga erishim uchun qanaqadir tayyor motivatsiya deb bilardim. Endi muomalasi qalay o'zbekcha qilib so'raganda, so'rashganda yaxshi. Yo, endi gaplashib o'tirmaganmiz, endi salomlashganmiz. Endi qayerda qanaqa o'zini tutishi juda yaxshi biladigan hali insonlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimiz, charchayapsizmi, tuzimiz? Ke, o'tir. Gelik podarka qilgan odam qani deb. Rost odamlar so'rayapti, kim u gelik sovg'a qilgan, ko'ringlar. Ha, tushunyapsizlar. Yaxshi, rahmat o'zingizga. Shu rost odam sizni boshida qandoq unaqa do'st topsa bo'ladi, gelik sovg'a qiladigan. Qatta unaqa fikr keldi, gelik sovg'a qilish. Men o'zim aytib beraman, sizga tashqarida sekin. Seriyasi. Yaxshi, yaxshi kunlar deydilar. Birga bo'lib, har doim mana necha 20 yil bo'ldi. Birga do'stlar. Ha, 20 yildan ham boshda. Anlashmasam. Shu yaxshi yomon kunlarni o'tkazdik. Yaxshi kunlar. Har doim bo'lib kelgan bundaygina ham bo'lsin deb. Shu yaxshi niyatda. Bo'l, hammaga nasib qilsin shunaqa do'stlar, do'stlar. Mana ham shunaqa do'stim bor bo'lsa, o't bo'tdi. Salom aytaman. Na. Maktabdan bilan bir. Biz 2000-yili Toshkentga o'qishga kirganmiz. 2000-yili. Toshkentga o'sha Respublika Olimpiya zaxiralari kollej. Oldin u joyi Titov deb nomlanardi. O'sha o'qishga kirganmiz. Bu ham Namangandagi, mana ham Namangandagi. Ungacha zavodni tanirdik bir-birimizni. Birga qarshi o'ynab yurardik. Keyin vaziyat shunaqa bo'lgan, 2000-yil o'qishga kirganmiz, o'sha yerda birga o'qiganmiz. 2005-yili, 2004-yili men Lokomotiv komandasiga o'tganman. Bu G'allo-Orolgami? G'allo-Orolga borgan. Keyin vaziyat shunaqa bo'lib, men Paxtakorga o'tganman. Buni ham Paxtakorga chaqirgandi. Keyin orada hali shayton yo'ldan urganmi, Paxtakorga kelmay qolgan. Men Paxtakorga bormayman, baribir o'ynatmaydi degan hali xayol bo'lgandi. Keyin boshqa komandaga borgandi, boshqa komanda olmagan. Endi taqdir taqozosi bo'lib turib, o'zi yosh o'tyapti. Futbolda shunaqa-ku, endi ma'lum bir yosh bor, sen o'zingni mahkam o'sha joyga joylashib olishing uchun. Yosh o'tyapti. Keyin majbur bo'lgan futbolni tashlashga, majbur bo'lgan. Bu yoqda menda naborot bo'lib ketgan. Naborot meniki o'sha ochilib ketgan, 1 yil o'rinbosarlar tarkibida, 2 yil asosiy tarkibda, 3 yil terma jamoa mamlaqa bo'lib ketma-ket. Ha, ketma-ketli bo'lib ketgan. Keyin o'zi birga o'qiganimiz uchun birga yurardik, planlar qilardik, katta-katta planlar qilardik. Endi ya'ni ko'tarilib unutib qo'ymadilar. Ha, shunday. Oqibat qoldi. Shunaqa. Planlarni birgalikda qilganmiz. Birgalikda qilganmiz. Planlarga erishdingizmi endi? Hozir hali bizning plan
bitta plan qo'yib turib, bo'ldi o'sha plan emas-ku. Planlar ko'p. Qachon odam o'sha tog' darajalik planni qo'yadigan bo'lsa, bo'lmasa yarmiga erishib. O'shaning uchun odamni maqsadiga, harakatiga, niyatiga qarab turib ham Xudo beradi. Planlarimiz juda ko'p. Menimcha yarmidan ko'piga erishdik. Erishgan sari yana boshqa planlar chiqib kelaveradi. Sodiq aka, siz o'zingiz nima mashinada edingiz sir bo'lmasa? Malibu. Malibu. Nima yelikmas? Endi yelik birinchi o'g'alimga, keyin nasibsa bizga. Malibu Kia. Karnaval. Shunaqa. Odil aka, uchta oxirgi savol. Birinchisi, Xitoyda ishlaganingizda oylik taxminan o'sha yilligi 3 million dollarlik kontraktida. Oyga taxminan oylik rostlanami 300 ming dollardan? Hisob 200 ming dollar oylik bo'lgan-a. Xo'p, keyingi savolim, O'zbekiston qachon jahon chempionatiga chiqadi va chempion bo'ladi deb Instagramda so'rashdi. No, albatta, shu yillarda biz jahon chempionati ishtirokchisiga aylanishimiz kerak, chunki hozirgi kunda o'zbek futbolini respublika prezidentining o'zi kontrol qilyapti. O'zida qiziqish bor. O'shaning uchun o'ylaymanki, oxirgi yillarda biz jahon chempionatida ishtirok etamiz. Iloji bormi? Xudo xolasa albatta. Va bizda har doim tanlov bo'lib o'tadi, Odil aka. Sizdan sovg'a, bizdan shart. Qanaqa sovg'a? Sovg'a terma jamoada kiygan futbolkam va yangi kopto dastxati bilan. Bo'ladi. Sizni dastxatingiz bilan shaxsiy. Bo'ldi, bizdan shart unda O'zbekiston qachon jahon chempionatiga chiqadi? Shu videoda YouTube'dagi fikrlaringizni izoh qoldiringlar. Eng qiziq, kulgili, короче, eng qiziq kommentariy shu sovg'ani Odil akadan qabul qiladi. O'zingiz tanlab olasiz, Odil aka. Albatta. Bo'ldi, katta rahmat sizga. O'zini yo'lini boshlayotganligi nima tavsiya bergan bo'lardi shu sohada? Albatta, harakat qilish kerak. Tinmasdan harakat qilish kerak, chunki hamma narsa harakatga bog'liq. Sabr qilib, tinmasdan o'z ustidan ishlasa albatta o'zi qo'ygan maqsadga erishadi. Plankani baland qo'yish kerak. O'shanda odam o'zi qo'ygan har bir maqsadga erishadi. Hammasi real. Albatta real. Ilohsiz narsani o'zi yo'q. Bugun O'zbekiston yutadimi? Xudo xohlasa. Katta rahmat Odil aka. Rahmat. Sizga rivoj charchamang. Zamir Temur avlodimiz, Navoiyni shirin farhodimiz, munosib bo'laylik do'stlar. Bibixonim beshigimiz tebratgan, Mirzo Ulug'bek yulduzlar ko'rsatgan, munosib bo'laylik do'stlar. Termiziylarning ruhi qo'llanmoqda, qaranglar gundan kunga gullanmoqda. Dünya hayran, dünya yatan.